Realga enaga McAfee kerak. No. Real Madrid tarixda bunchalik rasvo ahvolda bo'lmagan klub bugun eng og'ir damlarni boshdan kechirmoqda. Rudiger karyerasiga shapaloq tushirgan, Mbappe murabbiylar shtabiga o'shqirgan, Vini jamoa ichida Arbeloaning qulog'iga aylangan, Tchouameni Fededa chandiq qoldirgan, futbolchilar bir-birini ko'rishga, ko'zi otishga o'qi yo'q, kim qachon xohlasa ta'tilga chiqib ketadi. 2 mavsumdan beri hech vaqo yutilmagan. Chempionlar Ligasida ketma-ket hatto yarim finalga ham chiqa olgani yo'q. Barselona esa La Ligadagi chempionlikni aynan o'z uyida El Clasicoda yutgan holda qo'lga kiritdi. Xullas, Madriddagi imperiya qulamoqda. Qulash sabablari bisyor, ammo eng avvalo hammasi bog'cha bolalarining injiqliklari murabbiyning professional talablaridan ustun qo'yilgan ortidan boshlandi. Perez endi o'zi pishirgan oshni o'zi bolajonlari bilan hali uzoq vaqt afsuslangan holda yeyishga mahkum. Qirollik klubi hozir juda chuqur uyquda. Aslida hammasi Xabi Alonso davrida. U taktik sxemalar bilan ishlayotgan paytda o'zini uyquga solib o'tirgan ayrim xoin futbolchilardan boshlangan. Madridga yaqin manbalar klubdagi vaziyat o'tgan yil oktyabr oyidan boshlab izdan chiqqani haqida xabar bermoqda. Dastlabki tushunmovchiliklar murabbiyga nisbatan keskin hurmatsizlik ortidan yuz bergan. Alonso futbolchilarga o'zining taktik sxemalari bo'yicha alohida darslarni yo'lga qo'ygan. Bunday treninglarda Vinicius va Valverde birinchilardan bo'lib bosh ko'targan. Ular Xabining darslarida o'zlarini atayin uyquga solib o'tirgan va shu tuturuqsiz ishlari orqali unga o'z noroziligini bildirgan. Vinidan bunday iflos ishni kutish mumkin, ammo Valverde nega o'zini shunday tutgani insonni hayratga soladi. Mazkur xabarlarga ishonish qiyin, ammo boshqa qator insaytlar ham Fede va Alonso o'rtasidagi munosabatlar o'sha paytda yomon bo'lganiga ishora qilmoqda. Xullas, yakunda mana shu kabi befarosatlarcha o'zini tutish holatlari Realni qisqa muddatda yemirib tashladi. O'shanda murabbiyni emas, balki shaxs sifatida yetilib ulgurmagan yosh bola futbolchilarning tarafida turgan Perez endi o'z yog'iga o'zi qovurilmoqda. Yulduzlarning xarakteri og'ir bo'lishi tabiiy, ammo PSJda yulduzlar yo'qmi? Bavariyadachi, Manchester City va boshqa grandlardachi? Ochig'ini aytganda, Realdagi yulduzlarning egosi bu ulg'aygan erkakka xos emas. Bu eridan arazlagan ayol yoki nima istayotganini o'zi ham bilmaydigan o'tish davridagi qizlarniki kabi. Mbappe va Bellingham o'rtasidagi munosabatlarning yomonlashuvi esa juda g'alati. So'nggi kunlarda ikki futbolchi o'rtasidagi munosabatlar izdan chiqqani aytilmoqda. Mbappe mavsumning rasvo o'tishida eng katta aybdor sifatida Bellinghamni ko'rgan. Fransuz klubining ichki vaziyatdan butkul norozi bo'lib, u bunday holat uchun qator futbolchilarni ayblayotgani haqida ko'plab nashrlar bong urdi. O'z o'rnida Bellingham ham Kyliandan norozi. U klubdagi muvaffaqiyatsizliklarning asosiy sababchisi sifatida Mbappedan farqli o'laroq biror bir futbolchidan ayb qidirmayapti. Insaytlarga ko'ra, Jude Mbappedan shunchaki sodda qilib aytganda og'zini yumishni talab qilgan. Xabi Alonso mavsum boshidagi mashg'ulotlardan birida aytgan achchiq tanbehi hali hanuz o'z isbotini topmoqda. Valdebebasdagi bolalar bog'chasiga tajribali va qattiqqo'l tarbiyachi kerak. Bu gal o'sha tarbiyachini tanlashda Perezning adashishga haqqi yo'q. Hammasi o'z o'rniga, ammo Xabi Alonsoning Realdan ketishi uning hayotidagi eng omadli nuqta bo'lgani ayni haqiqat. Chunki u hali ham dunyoning eng kuchli murabbiylardan biri, bog'cha tarbiyachisi emas. Alonso jarohat sabab mavsumni biroz ertaroq tugatib, ma'shuqasi Ester Exposito bilan Italiyaga tiklanish jarayonini boshqacha usulda o'taydigan Mbappe kabilarning ustozi bo'lishchalik rasvo ishga loyiq emas. Aytgancha, Mbappe mavzusi ham ancha katta va alohida masala. Uning so'nggi harakatlari ahmoqlikdan boshqa narsa emas. Odatda jarohatdan tiklanish tibbiy ko'riklar va alohida mashg'ulotlar orqali o'tadi. Italiyada mashhur yulduz bilan ta'til olish orqali emas. Kylian bu ishni qaysi kallasi bilan qilgani noma'lum, ammo tarmoqlar bu paytda diktator xohlagan ishini qiladi degan mazmundagi trolling postlarga to'lib toshishi, Madridda muxlislar u uchun allaqachon Mbappe Fuera nomli g'or qazib qo'yganda darhol ortga qaytib, yana hech narsa bo'lmagandek mashg'ulotlarni boshlashi chinakam ayanchli hodisa. Mbappeni haydash kerak nomli petitsiya bir hafta ichida 80 millionga yaqin ovoz to'pladi. Real La Ligadagi so'nggi turlarni o'tkazayotgan bir paytda uning ta'tilga chiqib ketgani qirollik klubi muxlislarini hali ham jig'ibiyron qilmoqda. Fransuz so'nggi kunlarda rostdan ham chegaradan chiqdi. Uning hurmatcha qiliqlari va injiqliklari ko'payib ketgan. Klubda u uchun deyarli hech kimning hurmati yo'q. Murabbiylardan tortib jamoadoshlarigacha deyarli barcha bilan yomon munosabatda bo'layotgani haqida yangi xabarlar tinimsiz bolalamoqda. 18 yoshda dunyo undan nimani kutgandi? Yangi Ronaldo bo'lish, Chempionlar Ligasining navbatdagi egasiga aylanish, yangi avlodning eng kuchli futbolchisi maqomiga erishish, oltin to'pni qo'lga kiritish va yoshlarning tengsiz kumiriga aylanish.
Hozir esa u 27 yoshda, birorta ham oltin to'p qo'lga kiritmadi. Javonidagi Yevropa Chempionlar Ligasi kubogi uchun olib qo'yilgan joy hali hanuz bo'm-bo'sh. Ispaniyaga kelib, yangi Ronaldoga aylanishni ham negadir eplay olgani yo'q. Aksincha, hozir u kulguli memlarning asosiy anti-qahramoni. Bu ham yetmaganidek, millionlab muxlislar va bir qator mutaxassislar uni Real Madridning muammosi deb ta'riflamoqda. Ammo shu o'rinda bir narsani esdan chiqarmaslik lozim. Mbappe gollar urishda davom etmoqda. Muammo esa faqat uning egoizmida. Egoizm esa futbolda Zlatandan boshqa hech kimga naf keltirmagan. U yoki Ronaldoga aylanadi yoki o'z egosi qurboniga. Vaqt esa kam qolmoqda. Uning oldida to'g'rilashi kerak bo'lgan xatolar yetarlicha. Bu yoqda Valverde va Chouameni mojarosi vaziyat butkul izdan chiqqanini ham ko'rsatmoqda. Ketma-ket 2 mavsum hech vaqosiz qolish, tinimsiz muvaffaqiyatsizliklar va boshqa holatlar yig'ilib, Fedening portlashiga olib keldi. Fede o'yin davomida faqatgina darvozabonlardangina ko'proq yugurishi mumkin bo'lgan Vini va Mbappe uchun ham yugurishga majbur edi. Trendning o'rnini yopishga, ortga qaytishga, hujum buzishga, hujum boshlash va uni rivojlantirishga mas'ul. Xullas, Realda o'yindan tashqarida ham palapartishlik avjida. Klub logotipi House bilan yonma-yon yuribdi va bu hali beri tugaydiyanga o'xshamaydi. Don Peresda esa faqat bitta variant qolmoqda. Qattiqqo'l, hech kimning qosh-qovog'iga qaramaydigan, mashhur va kiyinish xonasida o'zidan egosi baland bo'lgan hech kimni qoldirmaydigan haqiqiy diktator murabbiy Jose Mourinho. Bundan boshqa nomzod Realning bugungi ahvoliga to'g'ri kelmaydi. Juda g'alati qaror ekani aniq, chunki Jose hozir top murabbiy emas. Uning davri o'tib bo'lgan. Hozir 2004 yoki 2010-yilda yashamayapmiz. Futbol ancha o'zgargan. Mourinho eng kuchli murabbiy bo'lgan paytdagi futboldan asar ham qolmagan, lekin u hozir Realga umuman boshqa masalada yordam berish kerak. Bu kiyinish xonasini tartibga solish, bog'cha bolalarini tarbiyalash va kezi kelganda adabini berib qo'yish uchun olib kelinadigan variant sifatida ko'rilmoqda. Qisqa qilib aytganda, Realdagi bola tabiat futbolchilarga Enaga Makfi kerak. Mourinho o'sha filmdagi qahri qattiq Enaga Makfi rolini bajarish lozim. Hozirda bu bo'yicha ishlar ketayotgani haqida eng ishonchli manbalar xabar beryapti. Xususan, Fabrizio Romano Real rahbariyati Mourinho jamoasi bilan aloqani davom ettirayotganini ma'lum qildi. Bunisi endi jiddiy, chunki bungacha faqat ba'zi insayderlar Real Mourinho bilan bog'langani haqida bong urayotgandi. Ushbu xabarlar fonida Mourinhoning o'zi unga hech kim aloqaga chiqmaganini aytib, mavzuga yakun yasadi, ammo mana oradan ko'p o'tmay Real va Jose yana uchrashadiganga o'xshayapti. Mazkur jarayon faollashgach, yana bir jiddiy variant ikki nemis masalasi chetga surildi. Klopp va Kroos juftligi haqida ham bugungacha juda ko'p gapirilayotgandi. Real Madrid atrofidagi xabarlarda shu tandem keng muhokama qilindi. Ochig'ini aytganda, ular shunchaki fantastik juftlik bo'lardi. Ammo buni amalga oshishi osonlikcha kechmasligi aniq. Chunki Klopp hali Red Bullda ishlashda davom etyapti. Kroos esa 2 yillik ta'tilini tugatish niyatidan voz kechishiga hozircha ishonish qiyin. Ammo afsonaviy Kroos so'nggi paytlarda Real atrofida kechayotgan sharmandalikka ko'z yumib turgani yo'q. U juda keskin fikrlar orqali ayrim futbolchilarni qog'ozga o'rab bo'lsa-da tanqid qilib kelmoqda. Ammo tasavvur qiling, ikki daho, ikkita yuksak mentalitet va ikkita o'ta yuqori darajadagi IQ. Bunday tandemni so'nggi bor futbol dunyosida Ancelotti va Zidane ishtirokida ko'rgan edik. Qirollik klubi murabbiylar shtabini yana shunday yuqori darajaga olib chiqishga harakat qilsa, bu Mourinho variantidan ham yaxshiroq bo'lardi. Bizda esa hozircha shular. Bugun futbolni kuzatishda davom eting. Keyingi ko'rsatuvlarimizgacha sog', omon bo'ling.